Kazandık. Foundation, işimizin de kategorisi fırladı. Foundations, adres. Evet. Kazandık yaptık. Ustaz, azı sizge azı katta yana kadar proyekt ayı aşağıda duran proyekt kursu bastı. Şu an içi de azı kanaka ketip kalatken de bilmemi kalatı oldu. Şu an sal sadar adı yana kadar mı, çüntür bir alis mi sorak çıydı. Sizge, kani. Bir de kod mesele bugün yok. Siz o hama papkalaga, fayla yetib berişleriz gerekmez. O sıra şunca ki bana bu işini kılıyapsıla. DB yaratıldı. Migrasiya orqali storage brokerni yaratdik. Bugun user service yaratamiz. Sizlarning proyektlaringiz mana bu narsa. Sizlar bu narsaga e'tibor berishlaringiz kerak. Qolgan narsaga e'tibor bermasligingiz kerak. Tushunyapsizmi? Chunki hozir anaqa bilan bir-biriga ulashishga sal anaqa bo'lib qoldi. Yo'q, nimaga? Siz ko'rgan kod mana shu. Siz tushunishingiz kerak bo'lgan kod mana shu narsa. Storage broker parcel klassi bor. O'zining DB konteksti bor. Insert degan metod yozildi. Insertni ichi mana bu yerda generic class bor ekan. Generic class, generic method. Buni chaqiryapti. Siz ko'rgan kodingiz hozir shu. Bir, misol uchun necha qator? Bu yerda 8 qator, bu yerda 10 qator bo'lsa, 18 qator kodni ko'rgansiz. Bu yerdagi papkalar sizni umuman nima qildirish, boshingizni qotirishga nimasi yo'q, sababi yo'q. Qarang. Kim man sizga katta loyihani ko'rsatmasam, kim ko'rsatadi katta loyihani? Adashib qolyaptida hozir mana iloji yo'qdan kelyapti shu narsa bo'lib qolyapti yo'q mana adres mafhum bo'lib qolyapti asosiysi o'ziz kod yozishni boshlang mafhum bo'lmaydi shunaqa manimcha siz hali boshlamadingiz a projekt qilishni mana SQL bilan urashishni anaqa qilolmayapmanda projektni boshlang projektni SQLni ham qilishingiz kerak. Bolalar qilishgan misol uchun bu yerdagi guruhdoshlaringizdan foydalanishni bilmayapsiz siz. Guruhdoshlaringiz misol Jo'rabek, Masaid hamma qilishdi pashti. Siz projektni boshlasangiz tushunib ketasiz. Bitta bola o'tgan videoda aytdiki, Jasurga rahmat dedi. Jasurdan so'rab ko'p narsa o'rgandim dedi. Siz ham xuddi shunaqa bo'lishingiz kerak. Biladigan bolalar, vazifani topshirgan bolalardan ushlab olishingiz kerak. Mana shuni davlat qilaylik deyish kerak. Bugun user service qilamiz. Tushunarli. Ya'ni user emas. Ha, add user. Adres. Ha, masalan user bilan ketasizlar, men adres bilan ketamanda, to'g'ri. Shunda men adres add dedim. Так. Foundations services papkani ichida, foundation services ichida addresses degan papka ochamanda, address service deyman. Address service. Hop. Header fayl qo'shiladi. Va buni yonidan interface qo'shiladi. I shu generate interface. Interface yaratildi. Qoidamiz pure contract qoidasi bo'yicha nima bersa shuni qaytaramiz. Address deymiz. Tartibdan olib kelamiz. Bu yerdagi til add bo'ladi chunki biznes tilini ishlatishimiz kerak. Add address async. Address qabul qilamiz. Va bu yerda buni implementatsiya qilamiz. Bizga nimalar kerak? Private read-only storage broker kerak. Private read-only logging broker kerak. Adresimizni ichida vaqt qiymati bormi? Vaqt degan narsa yo'q. Bo'lmasa shu ikkita narsani o'zi yetarli. Generate constructor. Constructor yaratamiz. Bu chetga chiqib ketgani uchun wrap align emas. Wrap every parameter indent qilamiz. Bunaqa ko'rinishga keltirib oldik. Va bu bir qatorlik kod bo'lgani uchun buni nima qilamiz? Single liner qilib qo'yamiz. Bilaman 5 minutdan keyin bu kodni o'zgartiraman, lekin ya'ni
bir marta komit qilinadi orada. Men özümüzni qoidamizga teskari chiqib komit qilishni xohlamayman. Tak. Endi test servis yozishni boshladik. Servis nima? Servis biznes mantiqni o'zida saqlaydigan dasturimizda qismi, bir qismi. Biznes mantiq degani nima? Turli xil manipulyatsiya bo'lishi mumkin, ya'ni turli xil modellar orasidagi munosabatni boshqarishi mumkin. Bu orchestration service, foundation service nazarida biznes mantiq bu kelayotgan qiymatlarni validatsiya qilish va bazadan kelishi mumkin bo'lgan xatoliklarni handle qilish, ya'ni boshqarish. Shunda qanaqa qilamiz buni deyilsa, bu test driven development TDD yo'nalishi bo'yicha ketish kerak. TDD nima? Birinchi test yoziladi biznes mantiq uchun, undan keyin biznes mantiqini servisni o'zi yoziladi. Men hozir birinchi testimni yozish uchun kerakli narsalarni yozib qo'ydim, ya'ni metodni imzosi, signature'ini yozib qo'ydim. Mana shunga nisbatan test yoziladi. Test drivenni yana boshqacha qilib red and green refactor deydi. Ya'ni mana bu yerda testlarga e'tibor bersalaringiz, 418 ta test bor ekan bu yerda, lekin aslida masterda ko'proq edi. Yashil bo'ladi. Test o'tmay qolsa qizil bo'ladi. Birinchi biza o'tmaydigan, ya'ni birinchi testni yozamiz, qizil bo'ladi, keyin yashil qilamiz uni keyingi commitda. Commit qilish qoidalarini sizlarga aytib o'taman. Undan oldin esa kelinglar testni fayllarini yozish boshlaymiz. Keyin testni o'zi haqida gaplashib o'tamiz. Services degan testni nimasini ichida, papkasini ichida foundations addresses degan ochamanda. Address service, servisimni nomi tests deyman. Faylni yaratdim. E'tibor beramiz, mana bu yerda klasslarimizni internal qilamiz servislarimizni degan edik. Kelinglar internal qilib qo'yamiz. Internal loyihalarimiz, ya'ni friend bo'lgani uchun bu yerda ko'rsataman, yana bir marta eslaringizdan chiqqan bo'lsa, internals visible to, ya'ni ikkita assembly friend bo'lgani uchun bular nima? Internal tiplari bir-biriga ko'rinadi. Shunday qilib address service test yozdim. Buni public qilib qo'yaman. Bu test class, bu hech nima emas. Va test yozish uchun kerakli shablonlarni tayyorlab olaman. Menga nima kerak? Birinchi navbatda mock degan tushuncha bor, qaranglar. Qaranglar. Men o'zimni holatimga men buni olib olaman, kopiya qilaman. Address misolida tushuntiraman. Bu yerda addresses controller bo'ladi. Bu yerda address service, storage broker va bu. Endi e'tibor beringlar, bolalar, bizaki unit testlar uchun faqat mana bunga e'tibor beramiz. Mana bu yerdagi address controller va bu yerdagi storage brokerni qanaqa ishlashi bizga umuman qiziq emas. Tushunyapsizlarmi? Biz faqat mana shuni mantig'i bilan shug'ullanamiz. Buni hozirda mantig'i nima? Bu yerdan birinchi happy path degan narsa bor. Keling happy path tushunchasi bilan tanishtirib o'taman. Happy path. Ya'ni xursand yo'l degan, ya'ni hech qanaqa muammo bo'lmasa, to'g'ri dasturni mantig'i qanaqa o'tishi kerak. Bu yerdan kelgan qiymat, bunga e'tibor beramiz, bunga e'tibor bermaymiz dedik. Shunchaki aytamiz, bu yerdan kelgan qiymat hamma narsa to'g'ri ishlaganda, ya'ni obyektni storage brokerga yuborish kerak, storage broker bizga o'sha obyektni qaytarish kerak, biz esa o'sha obyektni bu yerga qaytarib yuborishimiz kerak. To'g'rimi? Endi qaranglar. Mana bunaqa qoidalar yaratib tashlaymiz o'zimizda. Bu yerga kelgan qiymat, address servisga bu tarafdan kelgan qiymat. Buni endi qarang, men buni o'chirib tashlayman. Kelgan qiymat deb tushunaman. Buni ham mana bunaqa qilib turaylikda. Bu DB'ga qizig'i yo'q hozircha. Storage brokerimiz bor. Bu yerda API'miz bor deb tasavvur qilaylik. Kontrollerimiz bor va
servisimiz bor. O'yinchilarimiz shu. Hozir bular bilan amaliyot bajaramiz, qaranglar. Bizda obyekt bor. Adres. Adres degan obyekt adres kontrollerdan keladi. Bu xuddi shuni o'zini bu yerga qaytarib yuboradi. Bu yerdan qaytgan narsa yana adres servisga qaytib, bu adres kontrollerga qaytarib yuborilishi kerak. Mantiq mana shu adresni bu yerdan o'tkazib, demak bu bazaga saqlaydi va o'zini qaytaradi eslashingizda bo'lsa. Mana shu adres degan narsa u yoqdan bu yoqqa borib kelishi kerak. Endi e'tibor beramiz. Manga adres kontrollerdan berib yuborilganda men uni xuddi o'zini storage brokerga yuboraman. Endi storage brokerda bo'lgan payt kontroller kutib turadi-ku adres qiymatni mana shuni. Bu yerga kelib, buni o'zgartirib, bu yerga qaytarsak, ya'ni qanaqa o'zgartirilishi mumkin? Yoki kelgan payti ham bo'lishi mumkin. Keldi, servisimizning ichida o'zgartirildi, bu yerga bordi. Biz buni xohlamaymiz. Ya'ni ko'pchilik nima qilishi mumkin? Bu yerda created date, updated date yoki ID'larni nima qilishi mumkin? Qo'yishi mumkin. Storage brokerga borib, storage broker qaytardi. Bunaqa bo'lishi mumkin. Ya'ni kontrollerimiz yuborgan narsasi bilan kelgan narsasi farq qilib qolishi mumkin. Yoki kontroller bizga adres berib yuboryapti, adresni ID'si yo'q, ID'ni baza qo'yib, uni qaytib yuboryapti. Ya'ni endi ham kontroller yuborgan narsasi bilan kelgan narsasi farq qilyapti. Bizani standart bo'yicha kod yozayotgan paytimizda bu narsa mumkin emas. Ya'ni nima kelsa, shuni o'zi qaytarilishi kerak. Foundation servisni aynan mana shu holatida nazarda tutyapmiz. Va shuni biz demak nima qilishimiz kerak? Hozir shuni yo'lga qo'yishimiz kerak. Shunda manda kontroller adresni yuboryapti va adres servisimga kelib tushyapti. Servisim xuddi o'sha adresni olib brokerga yuboryapti. Brokerim xuddi o'sha adresni olib, ya'ni qaytaryapti. Va servisimga u qaytib kelyapti. Shunda servisim menga adresni qaytarishi kerak. Shunda nechta adres bo'ldi? Aslida e'tibor beringlar. Adres o'sha adres hech qanaqa o'zgargani yo'q, faqat turli xil kontekstda, ya'ni turli xil holatlarda turlicha ko'rinishga ega bo'lyapti. Ya'ni nomi boshqa bo'lib ketyapti, to'g'rimi? Vazifasi bir servisdan chiqib, ikkinchi servisga yoki bir komponentdan chiqib, ikkinchisiga borgan paytda turli xil kontekstda ishlayapti. Endi unit testda agar mana shunaqa qiladigan bo'lsak, ya'ni kontrollerdan chiqib servisga kelgan adres, adresdan chiqib brokerga borgan, brokerdan bazaga saqlangan va kutilayotgan adres deydigan bo'lsak, ya'ni bunda input kelinglar. Input misol uchun buni input desak, misol uchun to be stored, to be persisted yoki persisting deylik, persisting ya'ni bazaga saqlanayotgan, bazaga saqlanishga yuborilgan va persisted bazaga saqlab bo'lingan va kutilayotgan desak. Shunchaki har xil statusdagi bitta adresni nimalar bo'lyaptida? Holatlar, turli xil holatlar. Endi men nima qilishim mumkin? Shunchaki adres yaratishim mumkin boshida ko'rsatganim kabi va
har xil borib kelgan holatida o'sha adresni o'zini tekshirishi mumkin, lekin uni o'qib olish, tushunish qiyin. Lekin agar men qanaqadir adres yaratib, unga turli xil holatlardagi turli xil nom berib, o'sha oddiy tenglashtirib ketgan taqdirimda ham nimam mani unit testim ancha tushunarli bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Shunda bizda expected bor va mana shu narsalar bor. Endi qaranglar, mana shu o'zgaruvchilarni yaratib olish jarayoni unit testni birinchi qismi bo'ladi. Va endi mana shu o'zgaruvchilar bilan ishlaydigan qo'shimcha komponentlar bor, mana misol uchun storage broker, ular qanaqa ishlashi qiziq emas. Ya'ni bu mana bu storage brokerni unit testimizni holatiga ko'ra, ya'ni mantiqiga ko'ra o'zgartira olamiz. Ya'ni o'zimiz o'zgartiramiz. Ya'ni persisting address kiritilganda menda persisted adresni qaytar degan ikkita obyektni berib yuboramiz va mana shu buyruqni berib qo'yamiz. Buni otini mocking deydi. Mock qilish. Ya'ni o'zini shunaqa tutishga majburlash. Buni qanaqa qilamiz C# deysa, mock degan kutubxona bor. Uni yuklab olasizlar va uni yozishni o'zi ko'rsataman. Ya'ni mock deymiz. Mock kutubxonasidan mock keladi. Va qaysi tipni mock qilmoqchimiz? Storage brokerni. Va storage broker mock deb nomlanadi. Yana private, buni ham read only qilishimiz kerak. Read only mock, o'zi bitta boshqalarda ham shunaqaligini tekshirib olaylik. Mock. Storage broker emas, I storage broker edi. I logging broker, chunki bu ishlatilyapti, klass emas servisimizda. Logging broker mock. Va endi ikkita bizani dependensiyamiz bor edi bu servisimizni ichida. Bittasi logging broker, bittasi storage broker bo'lsa, ularni mock qilib yaratdik. Endi mana shuni o'zini obyektini yaratishimiz kerak. U qanaqa bo'ladi? Private read only I address service. Bu mock emas, o'zini obyektini yaratamiz va nimamizni ichida, konstruktorimizni ichida mocklarimizni yaratib olishimiz kerak. Ya'ni storage broker mock, new mock storage broker, logging broker mock, new mock logging broker. This GDG'ga bormadingizlarmi? Bo'ldi. Yo'q, GDG. Yo'q, bugun bormadik. Dars vaqtiga to'g'ri kelib qolar ekan. Keyingi haftadagisi muhimrog'i, uni .net bo'yicha alohida bo'lyapti-ku. Shunaqa. Mana darsimga, mana darsim deb qo'ldizlar. Ha, GDG'ga borishlaringiz kerak. GDG'ga o'zi ko'p borganman-ku. Shunga bu safar ham dedim. Keyingi hafta boringlar, lekin 2 dekabr qachonga to'g'ri kelyapti? Shanba, keyingi hafta shanbaga. Okey, keyingi hafta shanba darsini qoldiramiz. Boringlar, yaxshi narsa. Bilmaysizmi? Siz o'zingiz kimsizmi? Yo, Hasan Habib nima qiladilar? Speech qiladilar. Men qilmayman, men nimadaman? Deydi. Orqa sahna ortida. Hasan Habib ustozim in person keladimi yoki Zoom'da bo'ladimi? Yo, Zoom'da. Obyektni nima unaqa qilib berib yuborasiz, ya'ni logging broker so'ralgan joyda this logging broker mock object deymiz. Mana shunaqa qilib adresni, obyektini yaratib oldik. Xo'p. Endi control key uni partial qilamiz. Qaranglar, mana shu class, ya'ni birinchisi asosiy klass hisoblanadi va umumiy qanaqadir metodlar va mana bu narsa uchun foydalaniladi. Testni o'zida saqlamaydi. Chunki bitta test, ya'ni add degan metodni juda ham ko'plab
use case'lar bor. Use case nima deyilsa, use case unit testning asosiy tushunchasi unit bilan o'xshatish mumkin use case'ni. Nima deyilsa, mana misol uchun happy path bitta yo'l degan, hamma narsa yaxshi bo'lgandagi dasturni o'zini qanaqa tutish usuli. Buni bitta use case deyish mumkin, ya'ni bitta yo'l deyish mumkin. Dastur bosib o'tishi mumkin bo'lgan bitta yo'l. Ya'ni servis bosib o'tishi mumkin bo'lgan bitta yo'l. Xo'p, happy path bu eng birinchi yo'l, ya'ni hamma narsa to'g'ri ishlasa, storage broker yaxshi ishlasa, keltirib yuborilgan ma'lumot to'g'ri bo'lsa, dastur to'g'ri ishlash kerak, to'g'rimi? Va mana shu birinchi use case hisoblanadi. Tushuntirib bildimmi? Use case muhim narsa-da yoki unit bir nima? Bir kichik mantiq degan ma'noni anglatadi. Xo'p, control anaqa masalan har xil xatolar yoki har xil anomaliya bo'lganda har xil tutishi mumkin. Albatta, albatta. Uni har bitta xatoni o'zi bitta use case hisoblanadi. Misol uchun, ma'lumotlar bazasi bo'lmasa, bitta use case. Misol uchun, ma'lumotlar bazasidan xatolik kelsa, bitta use case. To'g'rimi? Mashinalarning hammasi alohida-alohida use case bilan hammasini hisoblaymiz, ishlab chiqaramiz hozir. Shunda address service add deyman. Add use case uchun, ya'ni add metodi uchun mantiq testini yozaman. Logic. Header failni keltiraman. Marshall. Va testni, test metodini test qiladigan narsa fact degan attribute bo'ladi. Fact deb yozsangiz, Visual Studio buni yoki .NET buni test ekanligini tanib olishi mumkin bo'ladi. Shunda bizani testimiz public, asyncligini o'zimiz keyin qo'yamiz, task deymiz. Hech nima qaytarmaydi, shunchaki run bo'ladigan narsa, lekin asynchron bo'lgani uchun task ishlatamiz. Va nomlash mana bunaqa bo'ladi. Should deb boshlanadi. Should add address async, asynchron ravishda adresni qo'yishi kerak. Tushunyapsizmi? Va uch xil qismdan iborat. Birinchi qismi dedimki, kerakli o'zgaruvchilarni yaratib oladigan qism. Ko'pchilik buni arrange, act, assert deydi. Ya'ni kerakli o'zgaruvchilarni joylashtirib ol, metodni o'zini chaqir va kerakli mantiqlarni chiqar ekranga. Hozir biz bu qiyin, bu to'g'risi Hasan Habib given then qilib qo'yganlar, menga shu juda ham yoqadi. Uchta qism. Mana shu yerda commentlar ishlatiladi o'zi bizda. Yagona comment ishlatiladigan joy mana shu. Given da berilganlar then qachonki mana shu metod chaqirilsa, then unda mana shunday bo'lsin degan ma'noni anglatadi. Fizika o'qigan sizlar ko'pchilik shunaqa narsa qilgan bo'lsalaringiz kerak. Xo'p, birinchi navbatda qaranglar, inputni yaratib olishim kerak. Men input adresni yaratishim uchun nima qilishim mumkin? Adres qo'yamiz. Qo'yib izlamaymiz. Tartibdagi input adres new adres qilib bu yerda misol uchun id new guid qilishim mumkin misol uchun va hokazo. Lekin unit, yaxshi unit test, qarang, bu ham unit test lekin sifatsiz unit test. Masalan, sifatli unit test qanaqa bo'lishini aytaman. Sifatli unit testda hech qachon qiymatlar statik bo'lmaydi, ya'ni mana bunaqa qilib o'zingizdan o'zingiz misol uchun streetda Amir Temur street deb yozib qo'ymaysiz. Chunki siz agar shunaqa unit test yozsangiz, bu eng sodda nimasi, unit test ko'rinishi. Murakkab mantiqlar uchun unit testda qanaqadir qotib qolgan, ya'ni statik
qiymatlar ishlatsalaringiz, keyin sizni testingizni ishlatayotgan odam, ya'ni o'tkazayotgan odam mana shu statik qiymatga nisbatan use case ni o'tkazib qo'yishi mumkin. Tushunyapsizlarmi? Shuning uchun randomlashtirishimiz kerak, adresni random yaratishimiz kerak. Shunda men random adres desam va tepada adres random adres deydigan bo'lsam create random address deyman va generate method qilaman. Method keldi. Endi men buni hamma metodlarimda ishlataman. Shuning uchun buni asosiy partial klassimizga o'tkazib qo'yaman. Adres qaytaradigan mana shunaqa metod kerak ekan. Open example kerak emas. Private bo'ladi bu. Va bir qatorlik. Hop. Throw new system not implement exception proposal. Hop. Endi qanaqa qilib random adres yarataman desa, object filler degan kutubxona bor. Biz undan juda ham ko'p foydalanamiz. Object filler mana bunaqa yoziladi. Dynamics object filler deb yoziladi. Bogus ishlatadi ko'pchilik. Bogus noqulay bo'lgani uchun Dynamics kichkinalar kutubxona bo'lsa ham bizga shu yoqadi, shuni ishlatamiz. Private filler degan metodi bor buni. Address adresni filleri to'ldiruvchisini qaytarsin. Create address filler deyman. Va new filler to'ldirib beradi ichkaridagi nimalarini. Bo'ldi, new fillerni o'zini qaytarsin. Shunda men endi adresni to'ldirib beruvchi metodim bor. Nima qilaman? Create address filler deyman va create desam menga nima keladi? Buni static qilishim mumkin, buni static qilishim mumkin. Mana bu metod to'ldirib beradi, bu yaratib beradi. Shunda men random adres yaratdim va randomimni input adresga tenglashtirdim. Qaranglar, shunchaki tenglashtirib ketaveramiz. Turli xil statusda ekanligini ko'rsatish uchun. Keyin mana bu yerda input inputligicha qoladi. Persisting qilib ko'paytirib o'tirmayman. Input persisted deyman, lekin address deyman. Persisted address, ya'ni bazada saqlangan adres input adres bilan teng bo'lsin. Ya'ni o'zini saqlab qaytarsin. Keyin shunda persisted bo'lgan bo'lsa expected bor. Adres expected address deydigan bo'lsam persisted address bilan persisted address bilan bir xil bo'lishi kerak va qaranglar, mana shu yerda obyektlar bitta xotirani ko'rsatib turadi-ku. Agar men hozir mana bunaqa qilib qo'ygan holatimda bitta xotirani ko'rsatadi. Mani nima servisim o'zgartirgan taqdirda ham bitta xotira bo'lgani uchun testim ya'ni testim doimiy o'taveradi. Shuning uchun uni klon qilib olamiz. Deep clone degan metod bor. Va shunda klon qilsak, ikkalasi ikkita xotirani ko'rsatayotgan bo'ladi. Endi aytamizki, storage broker o'zini qanaqa tutishini ham given da shartlarda yozib ketamiz. Ya'ni aytaman, this storage broker mock setup setup broker brokerning insert address async metodiga input berib yuborilganda nima qilsin? Returns async qilsin, asinxron ravishda persistedni qaytarsin. Shunda biza storage broker o'zini shunaqa tutishi kerak deb buyruq berdik. Endi nima qilamiz? Adres deymiz. Actual haqiqiy adresni kutib turamiz. Await this service add address async input adresni berib yuboramiz. 120 character mana pastda ko'rayotgan bo'lsalaringiz ko'rish mumkin 93 ekan hozir mana. 120 dan o'tsa 2 ga bo'lamiz. Yoki mana qaranglar,
ikkita holat bor mana buni bo'lishni. Birinchisi 120 karakterdan o'tib ketsa, ikkinchisi metodimiz qorni chiqib qolsa. Mana shuna qilib metodimizni qornini yo'qotib qo'yamiz. Xo'p, shunda haqiqiy adres bor, ya'ni metodni o'zini nimasi bor, holati va biza kutayotganimiz bor. Endi actual deyman. Fluent assertions degan kutubxonadan foydalanamiz tengliklarni tekshirish uchun. Should be equivalent to nima? Expected. Expected address. Savollar bormi shu yergacha? Men bu yerda aytayotgan har bitta gapimni izlanish olib borish kerak. Fluent assertions nima? Dynamics object filler nima? Why to randomize params in unit tests? What is mock? Mana shu hamma savollar ustida alohida o'tirib izlanish olib borgan kishi unit testni yaxshi yozishni boshlaydi. Так, adresni qo'shadigan bo'ldik. Siz ana deep cloner har biriga qilinmaydimi? Siz bo'ladi, lekin bizaga bunisi qiziqroqdi. Biz aslida input bilan ham olib qarasak bo'lar. Inputni klon qilib, shuni kutamiz desak ham bo'lar. Okay, lekin unchalik nima emas. Muhim emas. Tak, shunda qaranglar. Qaranglar. Bu unit test ko'rish uchun run qilamiz bir marta. Bu unit test hozir ko'rinadi. Mana ko'rindi va fail bo'ldi. Unit testni o'rgatishni boshlaganimda ko'pchilik bolalar unit testni o'tmayapti deyishadi-da. Mani qiynaydigan taraflardan. Nima uchun o'tmayapti? Qanaqa qilib yechish kerakligini aslida mana bu yerda show in explorer desangiz yaxshiroq ko'rinadi. Mana bu yerda hamma message ko'rsatib qo'yilgan. Mana type initialization, the type initializer for system date time offset was not registered in randomizer. Bizda adresni ichida date time offset bor, aytayaptiki, yaratayotgan Pythonda date time offsetni nima qila olmadi. Ha, qaranglar. Mana bunaqa holatda object filler nima qiladi? Buni mablag'ni to'ldirib keladi, timni ham to'ldiradi. Shuning uchun nima qilamiz? Timni ignore qil degan buyruqni berib qo'yishimiz kerak. Shunda endi bu bir qatorlik bo'lmaydi. Var filler deyman. O'ng tomon aniq bo'lgani uchun chap tomonni var deyish mumkin. Filler on filler setup nastroyka qil. Nimani? On type team degan type propertylar bo'lsa nima qilsin? Ignore qilsin. Ignore it. Return filler qilsin. Tepaga o'tamiz. Va endi bir marta ran qilamiz. Chunki qaranglar, hozir fail bo'ldi, lekin xato sababga ko'ra fail bo'ldi. Men uni to'g'rilashim kerak. To'g'ri sababga ko'ra fail nima? Not implemented exception qaytish kerak menda. Mana shu meni to'g'ri xatoim. Mana bu yerda qizil bo'ldi. Xato system not implemented exception. Ana bu to'g'ri. Buni qanaqa commit qilamiz endi? Bir marta control K qilamiz. Va bu yerda commit qilamiz. Test nomi va katta harflar bilan fail yozamiz. Lekin men sizlarga bitta testni kamchiligini aytib ketay. Add service ga o'taman. Hozir shunchaki agar this
this storage broker insert address async ni chaqirsam hozir bir link bo'ldi. Okay, qaranglar. Fail bo'lganda run all qiladigan bo'lsam pas bo'ldi, lekin bu kod misol uchun 5 oy turdi, yangi junior qo'shildi projectga va storage brokerdan misol uchun misol uchun shuni o'zini yana bir marta qanaqadir qilib qo'shib qo'ydi yoki boshqa ish. Xo'p, return qilamiz. Buni evade qilish kerak edi. Evade. Mana buni ham evade qilamiz. Qaranglar. Qanaqadir mantiqqa zid bo'lgan narsa qo'shib qo'ydi. Bu bug keltirib chiqaradigan. Shunda buni run qiladigan bo'lsam, testimiz o'tyapti. Testimiz bizani aldayapti. Ya'ni sani happy pathing hali ham ishlayapti deb test aldayapti. Va eng yomon narsa unit test yozayotgan paytda sizga ishonch beradi, u ishonch yolg'onchi bo'lsa. Siz testlar o'tyapti, projektim buzilmadi deb maintain qilishda davom etasiz, lekin sizni klientlaringiz ertaga 10 ta ticket beradi. Mana bu 10 ta muammoni sizga aytadi. Mana bu muammoga ishlayapti, mana buni. Nima uchun? Chunki siz uni aniqlashingiz ham qiyin bo'ladi. Qaysi kiritilgan PR kodni buzganini. Tushunyapsizlarmi? Shuning uchun unit testni ahamiyati katta. Hozir yozgan unit testimiz yaxshi, sifatli emas, lekin qanaqa qilib sifatli qilamiz deyilsa, men endi mana shu unit test orqali mantiqni qotirishim kerak. Ya'ni mana shu metodni mantig'i mana shundayligicha qolsin deb har xil shartlar qo'yib, chegaralar qo'yib chiqishim kerak. Uni qanaqa qilamiz deyilsa, mockda shunaqa narsa bor. Bor bitta shunaqasi deydi-ku. Like this aytamanki storage brokerim mockim verify shunga amin bo'lki brokerimning insert address async metodi input parametr agar input berib yuborilsa nima qilsin bir marta chaqirilsin. Qani mana shu qoidani yozdik, qani testimiz o'tadimi yo'qmi tekshiramiz. Testimiz fail bo'ldi. Testimizni failini sababi nima? Mock expected. Sen storage brokerni bir marta kutgan eding, lekin ikki marta chaqirildi degan xatoni berdi. Demak, biz bitta chegara qo'ydikmi? Agar men buni olib tashlasam avvalgi holatiga keltirib qo'ysam, ya'ni bir marta chaqirilgan holatiga. Buni evade qilsak. Endi o'tadimi? O'tadi. Lekin o'sha junior developer nima qildi? O'zgartirdi-da shunaqa qilib, lekin evade qildi this storage brokerdan insert adres emas. Insert misol uchun team chaqirib qo'ydi bilmasdan yoki shunga o'xshagan qanaqadir xatolik qilib qo'ydi deylik. Testimiz to'g'rimi? Ko'ramiz. Testimiz o'tdi. Testimiz o'tdi. Mantiq yana buzildi, lekin testimiz hali ham to'g'ri deyapti. Bu oldingi yozgan testimizdan yaxshiroq, lekin hali oxirigacha yaxshi emas. Qanaqa qilib buni ham yaxshilash mumkin? Yana chegara qo'yishimiz kerak. Aytishimiz kerakki, endi storage brokerdan boshqa hech qaysi call'larni qabul qilma. Xohlagan metodni atkaz qil degan buyruqni yozib qo'yamiz. Bu degani,
verifyda qaysidirni oqladik, nechi marta bo'lishini va qolgan hammalarni qoraladik. Xo'p, shunda testimiz fail bo'ldi. Va bu yerdagi xatolik yaxshi xatolik aytayaptiki, mock unverified, ya'ni san oqlamagan, ya'ni san xohlamagan chaqirishlar bor deb aytayapti. Okay, biz buni ham to'g'riladik. Test o'tadimi? Test o'tdi, zo'r. Lekin kelyapti-da, hamman nimani yaxshilamoqchiman, logingni deydi-da. Log error emas, log agar information bo'lsa, shunchaki informationni chiqarganini information log qilyapti logimizga. Ya'ni qo'shimcha yana dependencydan qo'shimcha bitta call qilyapti. Biz uni xohlaymizmi? Yo'q. Lekin testimiz hali ham o'tyapti. Bu degani testimiz 2 marta yaxshilandi, lekin hali boshqa dependencylarga nisbatan yaxshilanmadi. Shuning uchun men logging brokerdan ham hech qachon hech qaysi metodni chaqirmadim. Bu yerda hech nimani oqlamadim va hech qaysi hammasini qoraladim. Shunda men endi logging brokerdan hamma chaqirilganlarni qoralaganimdan keyin bu testim fail bo'ladi. Tushunyapsizmi? Agar men buni oladigan bo'lsam, avvalgidek xuddi o'sha test, hech nima o'zgargani yo'q, biznes mantiq, lekin unit testimiz nima bo'ldi? Unit testimiz borgan sari strict bo'lib, qattiqlashib bordi. Endi men buni run all qiladigan bo'lsam, o'tyapti. Aslida bu throw not implemented exception bo'lib throw new not system not implemented implemented exception turishi kerak. Va mana nima? Mana bu yashil narsa qizil bo'lishi kerak birinchisida. Qizil implementatsiya qilinmagan. Bu to'g'ri xatolik. Olamiz. GitHub'ga o'tamiz. Pay. Bo'ldi. Endi bu yerdan bunga o'tamiz. Va buni pass qilamiz. Await test storage broker insert address async adresni berib yuboramiz. Endi kelinglar. Mana shu mantiqni hozir bir marta run qilaman. Run deyman. Keyin debug qilamiz. Test o'tdi, endi debug qilamiz. Random create metodimiz nima keltirdi, ko'ramiz. Random country da o'zidan xohlagan string bergan, ID bergan, GUID va string team esa null. Ko'rdingizmi? Ignore deganimiz uchun null qilib qo'ygan. Team ID ga ham qanaqadir qiymat bergan. Input ga tenglashtiramiz. Input unga teng, persisted ga tenglashtiramiz. Persistedimiz unga teng va expected ni clone qilganmiz. Storage broker mock eslab qoladi va actual address ni chaqiradi. Ya'ni o'sha metodni o'zini chaqiryapti. Metod nechiga kirdik, qaranglar. Insert address metodimizni biza mock qilib qo'yganimiz uchun biza xohlaganday o'zini tutadi va bizaga actualni qaytaradi. Actualni qaytargandan keyin biza actual bilan expectedimiz bir xil propertylarga teng ekanligini tekshiradi. Shunda bu yerga keladi, bir marta chaqirilganligini tekshiradi va bu yerda xohlanmagan chaqiruvlar yo'qligini tekshiradi. Mantiq oddiy. Va buni qanaqa qilib endi commit qilamiz deyilsa, testni nomi yoziladi-da, pass deyiladi. Hammasi katta harf bilan o'sha strelka belgisini qo'yishimiz kerak. Savollar? Siz savol boya ana misol qo'yotganingizda xato test dedingiz-ku, o'shanda nima? Teammi chaqirdi? Teammi o'zini chaqirdi-ku, teammi? Ha. O'shanda ishlab ketdi-da u.
Doğru. Tezlik hataydı. Lekin biz anta mock yasayotganimizda unga ignore qilib ketdik-ku, uni mockini yasamagin deb. To'g'rimi? Aha. U qandoq nimani olib tekshiryapti? O'sha tushunmadim. Yo'q, u obyektni ichidagi random adresini ichidagi tipga e'tibor berma dedik. A u yerda storage brokerdagi xohlagan metodni chaqirishni men ko'rsatdim. Prosta team oldinga kelib qoldi. Farqi yo'q. Analiz bo'lishi mumkin, boshqa metod bo'lishi mumkin. Ya'ni bu yerdagi ma'no qaysi metodlarni chaqirish mumkin? Verify yordamida qilasiz. Necha marta chaqirish mumkinligini shuni ichida yozasiz, times deb. Va hamma chaqirish mumkin bo'lgan metodlarni necha martaligini qotirib chiqqaningizdan keyin verify no other call qilib qolgan hamma mana shu dependency'dan metodlar chaqirilishini fail bo'l, chaqirishga ruxsat berma degan nima? Qoidani yozib qo'yasiz. Hozir bizani shuncha kichkinagina add address degan metodimiz o'z aslida hech nima qilmayapti. Lekin juda ham ko'plab qoidalari bor. Endi siz misol uchun men ertaga sizni ishga olsam, sizga misol uchun mana shu ishni qil desam va testlarni o'zgartirmagan holatda nimadir refaktor qiladigan bo'lsangiz va testlar hammasi o'tsa, mana ishonchim komil bo'ladiki, a demak projektni buzib qo'yilmagan ravishda refaktor qilindi deyman. Yaxshimi? Vazifa. Elbekka menda ham savol bordi. Aha. Hozir bu proyektda detallar ishlatilmagan-a? Hech qachon. Detallar ishlatishmaymiz. Detallar ishlatish mumkin emasmi? Standartda mumkin emas. Unda misol ikkita tableni relation qilgan paytingiz ikkinchi tableni ham hamma datasini kiritib o'tirmasdan IDsini o'zini kiritib qo'yish bo'lsa bo'ladi-ku. O'sha joyini qanday qilib ketsa bo'ladi? Nima deganman, tushunmadim. Misol boyagi adres bilan team ulanganku, adresni kiritayotgan paytda ana JSON ignore qilib qo'ygansiz. Aha. Endi boya shu muammo qoldi. JSON ignore qilgan bo'lsam ham Swagger'da kiritayotgan paytda bu tabling uchun ham to'ldirmagansan, bu null qaytib deb error beribdi. Shu metodda. Teamni to'ldirmagansan deyaptim yoki o'sha endi menda user bilan essayda essayni to'ldirmagan userni qo'shayotgan paytingiz essayni to'ldirmagansan deb kelyapti. Ha, ha. Essay null bo'lishi kerak-ku. Yo'q, siz NC frameworkingiz xato nima qilingan? Qayerdadir konfiguratsiyasida xatolik ketgan menimcha. Ichki modellarni qo'shish degan featuresi bor edi, men eslayman qachondir. Va men anchadan beri u muammoni ko'rganim yo'q. Error configuration to'g'rilashdi. Odatda ishlatgan taqdirda ham baribir ichkarida adres deto nimadan yuborsangiz frontenddan baribir adres degan modelga map qilasiz-ku. Bir xil ish biladi-ku. Bunda ham misol uchun useris ya'ni essay degan modelingiz null bo'lardi. To'g'rilagan shu joyini. Yechim DTO'da emas demoqchiman-da. Yechim NC framework konfiguratsiyasida. Savollar. Bir. What is object figure? Focus. What is fluent insertions? And so on. How much job is this? What is TGG? Red. Red. What is
5 y 6 7 yanıma not mu? Bunda şu şuların özü yeterli. Anık vazifemiz değil mi? Anık vazifemiz. CRUD operations for storage broker for all models should be complete. Bu kadar gerek. İki. Kengi ders kaça? Add operation for all models should be complete. All use cases. Ama use case'lerini yazmış aslında. Add için. Bu ne kadar SQL'de yazmışsınız ki restos? Yok. C Sharp'ta. Project kontrolü işler diskeyleriz. Project'in boş ver. Oradan sonra kullanalım. C Sharp Project boş ver siz gerek. Ama modeller bu için mi? İşler kontrolü iş gerek. Savunla boğurmuş bu için. Özel storage broker bu işe manımca tuğgat tezle şekilde ha kuru damarlarını. Söz biz generic repository ne yapmak kuramız mı yok ki bu hala var mı geçe? Storage broker bu bize repository patron kereğiniz. Ha, şunlar. Çınız mı? Ha ha şunlar. Yani bizim modellerde storage broker'da partial kılış mamçı şart mesaj özü küçük ne yok? Yok. Ne için? Ne için? Üçte modeliz var. Üçte modeliz var. Üçte partial kılış böyle. Bak. Yani ben maslahat veremem. YouTube'da Hasan Habib'in videoları var, kur bolasladı. Özbekçesi task.
Naka. Yani GitHub'da Foundation Service bütün yüzde yirmi kırk videoları var. Yani YouTube'da sen fabrikini. Foundation Services. Entity Intelligence, Test Driving Happy Path. Bana bu reklam atıldı. Bril oldum. Foundation. Mavidu null holatları var. Null inputlarını tekşiriş. Sizlere bolla man fakat yine add unit testini söyleme yapmayın sizlerden. Sizlerden man hamma use case. Null böse bana bu yerde. Man şunu yazıp koyayım. Hammasini so'rayman. Tushunyapsizlar? Maslaga kichkina vazifa berganim yo'q. Bitta vazifa bo'lsa bu juda ham katta vazifa. Qarayman, misol uchun rate'larni add qilishda nechta test bor? Mantiq bor. Mana bu kabi. Validations bor. Misol uchun null bo'lgan holatdagi YouTube'dagi videoni ko'rdingizlar. Rate ichki nimalar misol uchun shunchaki new rate bo'lsa bo'sh qiymatlar bo'ladi-ku. Mamlaqa qilib nima qilishni o'rganasizlar. Data degan properties bor edi exceptionni. O'shandan foydalanilgan bu yerda. Exceptionlarni wrapping and unwrapping degan tushunchalar bor. Keyin validatsiyalar date bo'lmagani uchun soddaroq ekan. Exceptionlar misol uchun bazadan nima kelishi mumkin? SQL exception kelishi mumkin yoki dependency exception qanaqadir bo'lishi mumkin. Masalan, duplicate key exception mana shularni handle qilishlaringiz kerak. Foreign key exception, teamda bizga foreign key bor. Locked bir paytning o'zida bitta cellga ikkita uchta thread narsa qo'shmoqchi bo'lsa, oddiy keyin eng oxirida umumiy exceptionni handle qilishlaringiz kerak. Shu oddiy rate ni qo'shishda qaranglar, 7-ta unit test bor ekan. Endi sizlarga savol. Mana misol uchun unit test tushuntirganimni hozir bir soatda qayta videoni ko'rib chiqib yoki nima qilib o'rganishlaringiz mumkin. Keyingi darsgacha. Keyingi darsgacha qancha vaqtimiz bor? Shanba kuni darsimiz. 2 kun, yakshanba. Bugunni olgan vaqti va yakshanba, dushanbani soat 3 gacha bo'lgan vaqti bor. 47 soat. 47 soatda misol uchun 7 ta test yozishga harakat qilsalaringiz, ulgursalaringiz kerak. Bu yerda juda ham ko'p izlanish olib borish kerakligini hisobga olgan taqdirimizda ham nullni video darsi bor misol uchun. U umumiy validatsion unit testlar qanaqa yozilishini o'rgatgan. Bu yerda. Aslida misol uchun uni ko'rishlaringiz mumkin. Harakat qilingda 7 ta ham vazifa. Lekin juda qiyin bo'lsa kerak, men oxirida ham o'sha joyga qotib qolganman. Kim edi bu kishi? Kim aytibdi? Azamiz. Nusratilla sizmi? Ha. Nusratilla, harakat qiling bo'ladi. Men sizlarga ishonaman. Men oxirida ko'rsatganman har bittasini aytgancha. Kim bo'lim oxirida deb bor ekansiz. Tez o'rganuvchan bo'lishlaringiz kerak bo'ldi. Chunki mana shu ko'nikma bo'lmasa sizlar ishlay olmaysizlar ertaga. O'rganinglar,
من بلوی من قناقه طول بسیم و حلق لینگه خود ما من بلوی ساو بلینا خب جبه یه چه چه